assalomu alaykum sayroqknk ashaddiy xixlosmandlari sizlar bilan sayroqqush ravshan <ranchis> klubi nodavlat notijorat tashkiloti rahbari ro'shan azamatov bo'laman lichkamizga ko'plab kelgan savollar qushlarni ko'paytirish jarayoni haqida ma'lumot bersangiz deyishibdi ho'p qushlarni ko'paytirish jarayoni haqida ko'plab ma'lumot berishimiz mumkin bo'ladi lekin vaqtimiz qisqaligi uchun qisqagina ma'lumot berib o'tamiz xudo xohlasa kanareyka qushlarimizni qanaqa ko'paytirishimiz kerak Ke ya'ni kanareyka qushlarimizni ko'paytirishdan oldin kanarayka qushlarimizni ko'paytiradigan xonasiga sharoit qilishimiz shart bo'ladi xo'p xonalarga e'tibor beradigan bo'lsak ya'ni xonaga yorug'lik o'rta miyona tushishi shart quyosh nuri xonaga e o'rta miyona tushishi shart bo'ladi ya'ni qushlarni e ko'paytirishimiz uchun quyosh nuri обязательно shart bo'ladi ho'p undan keyin qafaslarimiz qafaslarimizni uzunligi yetmish santimetr eni qirq besh ellik santimetr bo'lsa maqsadga muvofiq bo'ladi kanareykalar sababi tepaga uchadigan qushlar emas yonga uchadigan qushlar hisoblanadi shu sababdan o'sha yetmish santimetrli qafaslar kanareykalarga to'g'ri sharoit qilishimizga yoki kanarekalankoaytir ko'paytirish jarayonida ularga qulaylik yaratishimizga to'g'ri keladigan razmer hisoblanadi ya'ni 70 ga 45 yoki 50, eni 45, 50, uzunligi 70 bo'lishi mumkin bu bilan nima demoqchiman kichkina qafaslarda <coughs> ko'paytirsa bo'lmaydimi degan ishqiolaa bo'ladi kichkinagina qafaslarda ham ko'paytirishganlarni ko'rganmiz haligacha ham ko'paytirayotgan insonlar bor lekin o'sha qushlarga iloji boricha to'g'ri yondosh suv yoki to'g'ri sharoit qilsak shunda maqsadimizga erishgan bo'lamiz ya'ni sifatli chiroyli <coughs> bo'ylari uzun kelishgan jo'jalarni olishimiz mumkin bo'ladi qo'shganimizdan keyin ho'p xona harorati yigirma to'rt yigirma besh gradusda bo'lishi shart ko'paytirish jarayonida ya'ni ko'paytiriladigan vaqt yoz oylarida qushga dam beriladi iloji boricha uch oy yoz issiq kunlarda qushlarni tullovga o'rgatadigan bo'lsa o'sha vaqt tullab chiqib olishsa undan ham yaxshi bo'ladi bir yil shunaqa uch oy yozda dam berishga o'rgatsa keyingi yillaga уже moddalarimiz i shundoq ham uch oy yozda ya'ni issuqli kunlarda dam olishni o'rganishadi va dam olishadi u qushlar ya'ni o'shanga instinkt orttirishadi ya'ni o'sha instinkt paydo qilishadi man shu vaqt dam olishim kerak degan narsaga o'zida qanaqadir instinkt paydo qiladi qushlarda ko'paytiradigan xonamizni yorug'ligi qafasi misol uchun yigirma to'rt gradus bo'lishi iliqlik ya'ni bu mo'tadillik o'sha kaner orollarini havo haroratiga to'g'ri kelar ekan yigirma to'rt yigirma besh gradusli iliqlik xona haroratiga to'g'ri kelar ekan o'sha mo'tadillik to'g'ri kelar ekan o'sha kanal o'rollarini havoiga havosiga to'g'ri keladi shu sababdan o'shanaqa vaqtda ko'paytirgan yoki o'shanaqa havoda ko'paytirish bu maqsadga muvofiq ho'p qafaslar haqida gaplashgan bo'ldik joy quyosh nuri alohida uy ana endi ko'paytiradigan joyimizda ko'paytirayotgan qushlarimiz Men nima demoqchiman ko'paytirayotgan qushlarimizni iloji boricha asl zotlarini ya'ni qoni yaxshi qushlarimizni bir biriga qo'shib ko'paytirib ulardan jo'jalar olishimiz maqsadga muvofiq sababi o'zbekiston respublikasida o'sha qoni yaxshi konkurslarga qatnashadigan qushlarni ovozga qo'yadigan bo'lsa qobiliyatlilarini ko'paytirish maqsadga muvofiq bo'lardi sababi o'shanda kaaika ishqovozlarini ham e, bir oldinga yurishi e, tezlashgan bo'lardi ho'p e, undan keyin ko'paytirayotgan qushlarimizni ya'ni dukkeli o'simliklar bilan qushlarni boqish ya'ni qildirishimiz uchun ularni vitamin y ga boy o'simliklar uh, ya'ni o'simliklar uh, yoki chaqimliklar ya'ni yong'oq uh, bodom yer yeryong'oq uh, gaje mana mana shunaqa narsalarni qirg'ichdan uh, o'tkaziladi va qushlarni o'sha bilan boqiladi donga ozgina ozgina berilib yeah, bu qushlarni plodini oshiradi ya'ni uh, misol uchun tuxum qo'yganida bitta ikkita uchta to'rttalab jo'ja uh, <coughs> ochishiga uh, yordam beradi ana endi qushlarni parovkaga tayyorlash deganimizda e, vitamin ga boy e, vitaminlar bilan qushlarni sug'orib olish e, suvga qo'shib sug'orasizmi tuxumga qo'shib sug'orasizmi donni ustiga berib sug'orasizmi qushlarni o'shanga to'yintirib olish bo'ladi e, undan keyin haligi gapimiz chala qoldi sha yoz paytida deyapmizku yoz paytida de dam berdikmi undan keyin qush bizaga to'qqiz oy ishlab beradi ya'ni qish kuz bahorda qushlar yaxshi ishlaydi yoz vaqtida o'shanda dam berishga o'rgatamiz ya'ni issiq kunlarda qushlarni qo'shmaslik kush maqsadga muvofiq e, shu bilan qish bilan boshlaymiz qishdan ketib bahorga chiqamiz kuzda e, ishlatib e, hammasini xudo xohlasa to'qqiz oy davomida bizaga qushlar zo'r e, jo'ja ochib beradi зато uch oy dam oladi keyin undan keyin qo'shish jarayonida обязательно e, o'sha vitamin yga e'tibor beramiz undan oldin bir hafta bir hafta davomida olmali uksuz e, boru olmali uksuz ana yani o'sha uksu uksuzni qaynatib sovutilgan suvga qo'shib beriladi bir hafta davomida o'sha suv bilan e, ichi tozalanadi ya'ni qushlarni undan keyin vitamin y e bilan e, boqiladi o'sha dukkali o'simliklar shular e, bilan boqiladi qizil sabzi tuxum e, rci semni e, mana shu narsalar обязательно bo'lishi shart olma olma sirkali suv bilan bir hafta davomida sug'orilgandan yani keyin bir hafta davomida yoki uch kun davomida yoki besh kun davomida chiktonik bor har xil vitaminlar bor uni ichida o'sha bilan uch kun davomida sug'orsa su bo'ladi ya'ni olmali uksus bilan sug'orib oldi bir hafta uch to'rt kun unga dam beramiz va modalarga undan keyin uch kun davomida chektonik bilan sug'oramiz haligi qushlarni qushlar to'yindi baquvvat patlari yiltillab ketdi chiroyli bo'ldi i nar yai qilib qo'shilishga tayyor to'polon qilib turibdi ana endi modani qo'shishga qanaqa bir bilsa bo'ladi moda tayyor bo'lganini degan savollar kelgan moda tayyor bo'lganligini uchta bo'limga yoki uchta qismga qo'yib ko'rsa bo'ladi birinchi qismi ya'ni birinchi ko'rinishi deylik qism noto'g'ri ketdi ko'rinishi moda og'zida o'sha pastga solingan qog'ozini yoki o'sha genezoni oldida atrofida yurib bezovta bo'lib og'zida qog'oz ko'tarib yurishni boshlaydi bu birinchi ko'rinishi bo'ladi moda yetilayotganligini ikkinchi ko'rinishi badanidagi ya'ni past tomonidagi patlari kamayadi orqa tarafi qizarib ishishni boshlaydi orqa tarafini uchi qizarib qoladi e'tibor bersanglar ana bu ikkinchi ko'rinishi bo'ladi uchinchi ko'rinishi o'sha narsa sayraganda yoki qanaqadir qushni ovozi kelganda dumini ko'tarib boshini bukishi bu uje meni qo'shmasang bo'lmaydi Men qo'shilishga tayyorman mani qo'shsang men senga xudo xohlasa jo'jalab beraman degani bo'ladi u modani o'shanaqa vaqt qo'shish kerak bo'ladi bu uchinchi ko'rinishi bo'ladi o'sha vaqtdan o'tib ketib qolsa moda qo'shilmaydi nariga Xo'p, vitaminlarga to'yintirdi qushni qo'shdik qush uje xudo xohlasa qo'shildi 14 kun davomida tuxumda bosiyotadi moddalar o'n to'rt kun davomida endi 14 kun davomida desa 16 kunda ochdi 17 kunda ochdi 18 kunda ochdi deb har xil savollar keladi oxirgi oh, tuxumidan hisoblanadi o'n to'rt kun uchta qo'ysa uchinchi tuxumidan hisoblanadi yoki yotgan kunidan ya'ni tuxumni ustiga yotgan kunidan sanaladi o'n to'rt kun o'n to'rt kundan keyin birinchi qo'ygan tuxumini ochib chiqadi tushundinglar birinchi qo'ygan tuxumini o'n to'rt kun davomida misol uchun uchta tuxum qo'ysa o'n to'rt kun davomida bosib yotadi shu bilan o'sha o'n to'rt kun bo'lsa o'n besh o'n olti o'n yetti kunga cho'ziladi agar uchta tuxum qo'ygan bo'lsa uch kun qo'shamizda ho'p undan keyin birinchi tuxumini qo'yishi bilan narni e, ajratib olsa bo'ladi narini ajratib olsa bo'ladi e, birinchi tuxumidan keyin nari moddadan ajratib e, olamiz ajratib olinadi qolganini modani o'zi bajaradi, ya'ni tuxumda yotadi 14 kun davomida ochadi ochgandan keyin 25 kun davomida modda e, bolalariga qaraydi ho'p ochgandan keyin nimalar berishimiz mumkin bo'ladi qizil savzi haftada 2 marta bersa bo'ladi jo'jalarni ichini yurg'izib turish uchun tuxum har kuni yagкий ko'rim deyiladi tuxum har kuni beriladi jo'jalar tezroq katta bo'lib ulg'ayishi uchun manniy kurpa degan narsa bor manniy kurpa beriladi u ham jo'jalar tezroq katta bo'lishi uchun bo'ladi keyin avsanka deyiladi avsanka yapalog'i bo'ladi qushlarni o'zida ham avsanka doni bor yapaloq kasha avsank ana o'sha avsanka kashasidan ham bersa bo'ladi tezroq jo'jalarni katta qilishi uchun xo'p jo'jalar katta bo'layotgan vaqtda jo'jalar katta bo'layotgan vaqtda kalsiy bilan sug'ariladi butun moddalar parovkada yotgan tuxumda yotgan moddalar kalsiy bilan ya'ni qaynatib sovutilgan suvga kalsiy qo'shiladi kalsiy bilan sug'ariladi bu jo'jalarni suyaklari baquvvat bo'lib katta bo'lishi uchun bo'ladi Xop, eng zo'r kalsiy tayyorlashni sizlarga man aytib o'tadigan bo'lsam tuxum qaynatamiz suvda tuxum qaynatamiz 5 beshta oltida suvini to'kib to'kibyuoramiz eng zo'r joyini to'kib to'kioamiz ana o'sha suvni baklashkaga solib qo'yiladi o'sha baklashkadagi suv bilan modalarni sug'arsa maqsadga muvofiq bo'ladi eng zo'r kalsiy tuxumlarni qaynatilgandan keyingi suv bo'ladi o'sha bilan modalarni sug'orish kerak bo'ladi jo'jalarni patlari chiroyli sifatli suyaklari baquvvat bo'lib ulg'ayadi ho'p yana bitta savol keladi uerda bizani qushlarimiz patini yulib tashlaydi onasi dumini yulib tashlaydi degan savol tug'iladi ana o'sha vaqt modalarda jo'jalarimiz o'n sakkiz kun yigirma kun o'n yetti kunlik bo'lgan vaqtda ya'ni shu uch kun davomida o'n sakkiz o'n yetti yigirma kunlik bo'lgan vaqtda avulyatsiya davri kuzatiladi moddalarda ya'ni tuxumdonidagi tuxumchalarni yorilishi o'sha vaqt modda man yana yetilib qoldim degani bo'ladi yetilib qoladi narx xohlab qoladi o'sha vaqt narx qo'shish kerak bo'ladi unga bo'lmasa o'sha bolalarni patini yuvladi kalqib tashlaydi o'sha modda jo'jalarini o'sha vaqt e, bu ko'p siri hisoblanadi o'sha vaqt ikkinchi partiyaga yotqizib yuborish kuzatiladi ketma ket uchta partiyaa yotqizdim deydi qushni eskitdan boqadigan odamlar kuzatgan bo'lsanglar o'sha avulyatsiya davrida shunday nari qo'shasiz olasiz qo'shasiz olasiz besh kun davomida qo'shsangiz xudo xohlasa o'n sakkiz kunlik avulyatsiya davri kuzatilayotgan bo'lsa nozda besh kun olti kun davomida qo'shasiz olasiz tuxum qo'yadi normal holat 7 kundan o'n kungacha bo'ladi parovkadan keyin moddalarni tuxum qo'yish Normal holat hisoblanadi ya'ni tuxumlarni urug'lanish holati normal hisoblanadi 7 kundan 10 kungacha bo'lgan vaqtda o'sha vaqt avulyatsiya davri deyapmiz o'n sakkiz kun 20 kun o'n yetti kun o'sha uch kun davomida bo'ladi jo'jalar o'sha o'n sakkiz kun yigirma kunlikni atrofida bo'layotganda onalari bolasini patini yurib qo'yadi kuzatsanglar o'sha vaqt ikkinchi partiyaga yotqizib olsanglar bo'ladi nari qo'shasizlar qo'shasizlar 5 kun davomida qo'shib olasizlar bosganin ko'rasizlar ololasa bosganini ko'rasizlar ololasizlar nari besh kundan keyin haligi moddalarimiz jo'jalarimiz o'n sakkiz kunlik bo'lsa yigirma uch kun yigirma to'rt kunlik bo'lib qoladi уже u davomida moddani ichidagi tuxumdonlar sh urug'lanadi va tuxum qo'yishni boshlaydi jo'jalar pastga tushib oladi shu bilan jo'jalarni ajratib olamiz yana keyingi partiyaga moddalar tuxumga yotib ketaverishi mumkin bo'ladi demak ikkinchi partiyaga moddalarni yotqizib olamiz bu deganim qo'shish kerak ekan shu vaqt deganim emas endi modani holatini kuzatinglar sababi moda qanaqa holatda o'tdi ishlaodii ikkinchi partiyaga quvvati yetadimi yo'qmi agar quvvati yetadigan bo'lsa ishlatish kerak quvvati yetmaydigan bo'lsa ishlatish kerak emas sababi modadan ayrilib qolishimiz mumkin bo'ladi shu sababdan quvvati e, yetmaydigan moddalarni ishlatmaymiz o'shanaqa e, vaqtda ho'p undan keyin qiladigan ishimiz jo'jalarni e, ajratib oldik e, ikkinchi partiyaga ishlatib oldik modalarni hop jo ikkinchi partiyada ishlayotganda endi moddalarni nima bilan sug'orishimiz kerak bo'ladi ana endi moddalarda ichi buzilish jarayoni kuzatiladi o'sha ikkinchi partiyada modalar slabiylashgan modalarda ich buzilish jarayoni bo'ladi shu vaqtda qaynagan suvga qaynagan suvga bitta chesnokni olinadi mayda qilib to'riladi e, to'rt soat yoki besh soat davomida o'sha suvga solib qo'yiladi ertasi kuni ertalabdan suvni olib tashlanadi ya'ni moddalar suv ichib qo'yish kerak emas bo'ladi chanqatib turib o'sha suv bilan sug'orib olinadi bu nima sababdan qushlarni gijjasini tushirib olish uchun birinchi partiya ishladi qush quvvati ketgan e, ichida o'sha har xil organizmda o'zgarishlar bo'ldi shu sababdan ichini bitta tozalab gijjadan tushirib e, olish uchun chesnokli suv bilan sug'orib olinadi e, bir kun bir kun ichiriladi o'sha suvni u ham bir kun davomida turmaydi u sasib ketadi bir kun davomida tursa chanqatib qo'yiladi beriladi uch soat to'rt soat davomida o'sha qushxonamizda o'sha qush qafasida o'sha uşu suv turadi o'shandan ichadi o'shandan sug'arib olinadi olib tashlanadi yana oddiy suv beriladi tushundinglar ikkinchi partiyada xuddi shunaqa sug'arib olinadi qushlar ya'ni o'sha ichini bitta tozalab olish uchun ana yani endi unga quvvat kerak bo'ladi u qushga quvvat kerak bo'lganligi uchun donlarni o'sha bir kichkina qoshiqda bitta choy qoshiq beradigan bo'lsa bir yarim qoshiq don beramiz uh, semina beramiz o'sha ikkinchi partiyada ishlayotganda ozgina ozgina semina beramiz quvvatga kirib olish uchun tuxum beramiz unga qizil sabizi beramiz yana uh, broklin beramiz uh, olma beramiz juda yam ko'plab narsa bersak bo'ladi o'zbekistonimizda hamma qo'l mevadan bor qushlarimizga ham hamma qo'l meva xudo xohlasa foydali bo'ladi faqat me'yorida asalni ham og'zi shirin deydi o'sha me'yorida beriladi qushlarga foyda tomoni ko'p bo'ladi xudo xohlasa ho'p bugun sizlar <laughs> bilan o'sha qushlarni <laughs> ko'paytirish haqida qisqagina gaplashdik sizlar <laughs> bilan sayrov qushlar rovshan klubi nodavlat notijorat tashkiloti rahbari ravshan azamatov bo'ldim bugungi darsligimiz qushlarni ko'paytirishga bag'ishlandi va qisqagina sizlar bilan suhbatda bo'ldik hammanglarga rahmat e'tiboringlar uchun sog' bo'linglar